Assalomu alaykum. Yer yuzidagi hayratlanarli va sirli holatlar ila siz bilan yana turfa olam. Yomg'ir nimaligini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Ushbu tabiat inomini ham turli xil ko'rinishda bo'lishini bilamiz. Yoq-yoqida chigirtka yomg'iri haqida og'iz to'ldirib gapiradigan odamlarni ustidan ham kulib qo'yamiz. Hozirgi hikoya qiladiganimiz hammasidan ham o'tib tushishi aniq. Diqqat qiling, baliq yomg'iri. Yomg'irning ushbu ko'rinishi Gondurasda, Yoro shahrida har yili may oyining oxiri yoki iyun oyining boshida paydo bo'ladi. Odamlar hosilni nesnobud qilmasdan yig'ib olishadi. Lekin uni qayerdan, qanday kelgani bilan hech kimning ishi yo'q. Baliq yomg'iri haqida ikki xil taxmin bo'lib, taxminlarning har ikkalasi ham haqiqatga yaqinroqdir. Birinchi taxminga ko'ra, baliqlarni Karib dengizining ichki yo'llari orqali to'lqin shahar suv omborlariga va quvurlarga yuboradi. Ikkinchi taxminga ko'ra esa Karib dengizida ro'y beradigan kuchli to'fon baliqlarni atmosferadan yuqoriga, yomg'ir paydo bo'ladigan hududga, ya'ni litosferaga chiqaradi va ular yomg'ir yordamida yerga qaytishadi. Tabiatning sirli holatlari insoniyat ongida haqiqatdan ham o'zgacha taassurotlar qoldiradi.